Do'stlar, navbatdagi darvozamiz tayyor bo'ldi. Juda ham chiroyli chiqdi. Bitta ko'rib baho beramiz. 1.8 лист da tayyorlab berdik. Karnizli darvoza. Buni xohlasalaring 1.3 лист da ham tayyorlasa bo'ladi. Egasi заказ shunday bo'lganligi uchun 6 ga 4 profillardan foydalandik. 3 ga 2 profil bo'ldi. Bu yerda yupqa narsa yo'q. Yupqa narsa bor. Mana endi o'zi yupqa bo'ladi, 0.9 bo'ladi. Qolgan joyi juda ham qalin. 1.8 лист da foydalandik. Juda ham chiroyli chiqdi. Mana bu joyiga нержавейка tashlab beraman. Qorasida. Tayyor, xudo xohlasa. Hisoblarga ham bitta e'tibor qilib qo'yamiz. Buni ertaga Quvaga, Tolmozorga установка qilamiz. Lakalariga bitta e'tibor qilamiz. Karnizlar o'zgacha chiqdi deydi-yu. Vau. Mana uni qarang, shohona, juda ham chiroyli. Lazerlardan ishlovlar berdik. Wow. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Поддержка da bo'lamiz omon. Hisoblarga bitta e'tibor qilib qo'yamiz. Qo'lovchani qizartirib qo'yamiz. Qo'lovchani.